Salom Perfectmani kanal obunachilari. Bugun sizlar bilan birgalikda video ko'rib pul ishlaydigan saytimiz yana bir bor obzor qilib ko'ramiz. Albatta yangilari va eskilari uchun barchaga barobar bemalol ko'rib pul ishlashingiz mumkin va undan oldin sizlar bilan konkursimiz g'oliblarini aniqlab olamiz. Xo'p, bugungi 7000 so'm pulimiz yoki bo'lmasa 50 rubl g'olibimiz albatta hozir sizlar bilan birgalikda aniqlaymiz. Har bitta videomizda konkurs bo'ladi. Har bitta videomizda kommentariya qoldirib, xolos siz mana shu videomizda kommentariya qoldiring va pullar uchish imkoniyatini yarating. Bugungi g'olibimiz Farhod Husanovdagi akkaunt egasi ekan. Albatta videomizni ko'rayotgan bo'lsa adminingizga yozib qo'ying, albatta pulingizni tashlab beramiz. Xo'p do'stlar, sizlarga hozir sayt haqida ozgina ma'lumot berib o'taman, chunki kanalimizda ozgina yangi odamlar bor. Xo'p, sayt haqida yani statistikasini ko'rsatadigan bo'lsam, sayt hozirda 190-191 kundan beri ishlab kelyapti va hozirda 740 mingta video ko'rilgan. Undan tashqari 420 ming dollar to'lagan va bugungi kunda, ya'ni bugunning o'zida 3455 dollar saytdan yechib olingan. Xo'p, bu pullarni biz ham yechib olishimiz mumkin. Aynan qandayligini hozirda ko'rsataman, undan oldin ro'yxatda o'tishni o'rgatib qo'yay. Sign up tugmachasini bosib olishimiz kerak. Va birinchi joyga do'stlar ko'rishingiz mumkin username va nick qo'yishingiz kerak bo'ladi. Bu joyga elektronni pochta va bu joyga esa parol qo'yishingiz kerak bo'ladi va bu joyda captchani bajarib sign up tugmachasini bossangiz bo'ldi. Hozir men o'zim akkauntimga kirib, to'liqroq sayt haqida ma'lumot berishga harakat qilaman. Ko'rib turganingizlarda men hozir paid out ko'rib turganingizlar mana paid outda 129 dollar turibdi. Ya'ni 129 dollar saytdan yechib olgan pulim va referraldan 95 dollar ishlaganman. Undan tashqari jami 33 dollar, ya'ni 34 dollarga yaqin pul ishlaganman va 29 ta video ko'rganman. Xo'p, endi aytishlar mumkin, nimaga siz yechib olgan pulingiz videoga to'g'ri kelmayapti? Ya'ni har bitta videoga deyarli 1 dollarni to'g'ri kelganda ham sizga to'g'ri kelmayapti deyishlar mumkin. Sababini video davomida tushuntirib o'taman. Xo'p, endi do'stlar sizlarga hozir 3 ta chiziqchani bosgan holda accounts bo'limini ko'rishimiz mumkin. Bu joyda albatta pullar ishlashimiz uchun sarmoya kiritishimiz shart emas, lekin pullarni yechib olishimiz uchun kerak bo'ladi ikki xil narsa. Birinchi narsa cash point, ikkinchi narsa hech bo'lmaganda 5 dollar pul. Xo'p, bu yerda endi ko'ryapsizlar, mana menda hozirda 7 oygacha srok bor deyapti, lekin bu narsa sizlarga cheksiz. Ya'ni men bu VIP'ni, men ya'ni mana shu bronza akkauntni adashmasam yanvarda sotib olgandim va meni srogim aprelda tugashi kerak edi, lekin hozirda mana qo'shilib sarmoya kiritmasam ham menki yana ham cho'zilib boryapti. Xo'p, endi cash point nimaligini bilmaydigan uchun 3 chiziqchani bostirib points degan bo'limga kirib ko'rsataman. Ko'ryapsizlar, 5.35 cash pointim bor. Bu degani men 5 dollar 35 sent yechib olishim mumkin degani. Bu shunaqa degani. Endi sizlar albatta bu narsani yig'ishlar mumkin. Uning uchun bitta odam taklif qilishlar kerak. Ana shu odam taklif qilsanglar, kiritgan sarmoyasidan 50% sizlarga cash point bo'lib tushadi. Misol uchun 5 dollar sarmoya kiritadigan bo'lsa, sizlar 2.5 dollar pul yechib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Albatta, buni ham muammoni hal qilish yo'li bor ekan. Endi bu saytda yozib qo'ygan, sizlarga o'qib beraman. Ko'ryapsizlar, bu joyda aytyapti, silver account sotib oladigan bo'lsang, ya'ni 50 dollar uni narxi, sen umuman cash point bo'lmasang pul yechib olishing mumkin deyapti. Ya'ni sizlar odam taklif qilmasanglar ham xohlaganingizcha pulingizni yechib olishlar mumkin ekan. Lekin men saytga bunaqa pul kiritib ko'rmadim, chunki bu siz ham do'stlar meni YouTube kanalimni, albatta hozir Instagramdan o'tgan odamlar ham bor. Meni YouTube kanalim va meni auditoriyam borligi uchun referallarim, ya'ni cash pointlarim yetarliligi uchun 50 dollarga sotib olmaganman. Endi uni qanday qilib odam taklif qilamiz deydigan bo'lsanglar, shu affiliate degan tugmacha bor, ya'ni mana bu joyda qani ko'kdim mana. Xullas, shuni ustiga bosganinglardan keyin mana bu joyda sizlarga o'zingizlar ssilkalar bo'ladi. Ya'ni referralni ssilka. Bu narsani referral ssilka deydi. Ko'ryapsizlar, mana men 653 dollar taklif qilganman. 2-chi darajali esa 140 ta, 3-chi darajali 0 ta. Pastroqqa tushadigan bo'lsam, aynan kimdan qancha cash pointlar kelib tushganini ko'rishim mumkin. Sizlar ham xuddi mana shuni copyright qilib turib bemalol ishlashingiz mumkin. Undan tashqari 50% cash pointdan tashqari ishlagan puldan 6%ini sizlarga beradi. Albatta bu yaxshi, ya'ni ko'ryapsizlar, men ham referraldan ancha-muncha pul ishlaganman. Xo'p, bundan tashqari settings bo'limi orqali do'stlar bu joyda o'zlari eski parollarni o'zgartirib olishlari mumkin va withdraw, ya'ni asosiy bo'limlardan biri pul yechish, ya'ni bu joyda videoda oxirroqda pul yechganim bor, ya'ni uni zapis qilib olgan edim Instagramga joylash uchun, ya'ni hozirroqda joyladim Instagramga ham. Xo'p, bu joyda payer tanlab turib, payer nimaligini bilmaydigan uchun ozgina tushuntirib qo'yaman. Bu internet kashelok, ya'ni onlayn kashelok deyiladi. Albatta bunga sizlar pul o'tkazib, u pullarni so'mga aylantirib olishlar mumkin, plastik kartalarga yechib olsanglar bo'ladi. Qanday qilib bu narsani payer kashelok ochaman deydigan bo'lsanglar, meni YouTube kanalimda pastroqda payer kashelok ochish degan videoyim bor. Ana shuni ko'rib bemalol ochib sizlar ham pul ishlashingiz mumkin. Faqatgina bu saytdan emas, 30 xil, 40 xil saytlardan pul ishlasak bo'ladi. Xo'p, endi mana bu joyga har bitta ana shu akkaunt ochganlardan keyin har bitta insonga adashmasam 8 xonali, 9 xonali nima desa bo'ladi, raqam beriladi. Ya'ni meniki mana shu, xuddi shunaqa sizlarga ham raqam beradi. Uni kooperat qilish uchun joyga qo'yasizlar, bu joyga hisoblar qancha pul bo'ladigan bo'lsa shuni yozasizlar va withdraw tugmachasini bosasizlar. Xuddi mana ekranlarda ko'rib turganlaringizdek mana qilib yechamiz.
1 dolar ishladim, ana shu pullarni yechib oldim. Qandayligini videoda ko'ring. Xo'p do'stlar, ana shu video saytimizdan withdraw tugmachasini bosamiz, o'zimizga kerakli kashalikni tanlaymiz va bu joyga o'zimizning nomerimizni qo'yamiz va bu joyga kerakli bo'lgan summani yozamiz va withdraw tugmachasini bosamiz. Ko'rib turganlaringizda 1 dollar 12 sent keldi. Payerimga o'taman, ko'ryapsizlar, 40 dollar pulim bor, bitta update beradigan bo'lsam 41 dollardan oshdi. Istoriya bo'limi orqali ham sizga isbot qilib qo'yishim mumkin. Ko'rib turganlaringizda VideoXU saytidan kelgan. Sayt hech qanaqa skam emas. Bundan ham ko'p shunaqa pul ishlashlar uchun kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Do'stlar, endi sizlarga ozgina akkauntlar tanishtirib o'tadigan bo'lsam, ya'ni sarmoyasiz ishlaydigan bo'lsangiz, albatta pullar yechib olishingiz mumkin bo'lmaydi. Sizlar har bir minutiga 0.08 sent olasizlar. Har bitta video 10 minutdan bo'ladi. 0.08 sent olasizlar. U degani 1 dollarga yaqin pul degani. Xo'p, pastroqqa tushadigan bo'lsak, agar 5 dollar kiritadigan bo'lsangiz, har bitta minut uchun 12 sentdan to'lanadi. Bu degani bitta videoda 1 dollar 2 sent degani. Va sizlarda mana withdraw money, ya'ni pul yechib olish imkoniyati ham oshadi va bemalol ko'rishlar mumkin. Mana minutiga ham pullar oshaveradi. Xo'p, endi mana bu joyda ko'rishlar mumkin. 16 sentdan beradi. Agar siz 50 dollar sarmoya kiritadigan bo'lsangiz, undan tashqari sizlar bu saytga video ham joylashingiz mumkin. Ya'ni sizlarning videolarda ana shunaqa xuddi sizlar kimlardir videoni ko'rayotganingizda, qolganlar ham sizlarga ko'rib prosmotrlarni oshirib beradi. Va sizlar bu yerda bitta videodan 1 dollar 6 sent pul ishlashingiz mumkin. Va bu yerda ham 60 kunga deyapti, lekin bu ham juda ham ko'p kelib beradi. Ya'ni yillab-yillab ham sizlar pul somi ham yuraverasizlar. Xo'p, buni narxi 50 dollar tashkil etadi. Eng pastga tushadigan bo'lsak, biz har bitta video uchun 2 dollardan pul ishlashimiz mumkin bo'lgan VIP bor, buni narxi esa 200 dollar tashkil etadi. 90 kunga deyilgan, lekin undan ko'p ishlab beradi. Va xuddi shunaqa videolar qo'yib, ya'ni o'zingiz ishlasangiz bo'ladi. Unutun purchase, albatta sotib olishni ham bir sizlarga ko'rsatib o'taman. Misol uchun kelinglar, mana bu 50 dollarga aytamiz. Purchase tugmachasini bosamiz. Uzr, ingliz tilida xato aytayotgan bo'lsam, xafa bo'lmaysizlar. Va bu joyda payer tanlab o'tamiz. Ya'ni bizda eng ishlaydigan payer, ya'ni bu yerda ham ishlaydigan payer. Buy now tugmachasini bosamiz. Xo'p, biz endi payerimiz obod ketadi va bu joydan payer ustiga bostirib rubl yevro farqi yo'q, o'zingizlar tanlaysiz o'zingizga mosini. Va bu joyda mana ko'ryapsizlar, agar yevroga hisob rublga hisoblaydigan bo'lsa 4200 rubl ekan. Podvetsi tugmachasini bosamiz, оплати счёт tugmachasini bosamiz va bizni payer dasturiga olib kirib ketadi. Albatta bizda payer bo'ladigan bo'lsa VC tugmachasini bosing. Bu joyda o'zimiz parollar bo'ladi. Ya'ni har bitta odam akkaunt ochganda parol bo'ladi. Bu joyda endi do'stlar, mana hozirda menda hamma pulim dollar dedi. Ya'ni hozirda hisobimda 84 rubl bor xolos. Chunki men rubl kam ishlataman. Xo'p, endi mana bu joyda оплати счёт, ya'ni оплати tugmachasini bosadigan bo'lsa, bizga saytga to'lov bo'ladi va saytda avtomatik tarzda ana shu VIP ochiladi. Biz bemalol pul ishlashimiz mumkin bo'ladi. Albatta do'stlar, video foydali bo'lgan bo'lsa like va obuna bo'lish tugmachasini bosib qo'ying. Birdanigina kommentariy qoldirib, pullar yutib olishingiz mumkin. Hammaga rahmat, salomat bo'ling.